Assalomu alaykum, kanalimizning aziz va doimiy muxlislari. Bugungi mavzuyimiz dori allergiyasi qanday namoyon bo'ladi? Allergiya organizmning begona yot moddalarga nisbatan ta'sirchanlik qobiliyatini namoyish etishi. Allergiya oziq-ovqat mahsulotlari bilan birga dori vositalari ta'sirida ham yuzaga kelishi mumkin. Dori allergiyasiga dori miqdorini oshirib yuborish organizmning shu vositaga nisbatan o'ta sezuvchanligi sabab bo'ladi. Dori allergiyasi kelib chiqqanligini teridagi turli ko'rinishdagi toshmalardan bilish mumkin. Toshmalar bemor terisiga birdan qavariqchalar toshishi va kuchli qichishish bilan boshlanadi. Qavariqchalar pushti qizil rangda, shakli yumaloq yoki cho'zinchoq bo'lishi mumkin. Bunda bemorning umumiy holati o'zgaradi. Tana harorati ko'tariladi. Darmonsizlik, meda ichak faoliyatining buzilishi kuzatiladi. Toshmalar hiqildoq, halqum va boshqa soha shilliq qavatlarida ham paydo bo'lishi mumkin. Bunda shu soha shishib, nafas olish va yutinish qiyinlashadi. Dori allergiyasini mustaqil ravishda davolashga harakat qilmang. Ilk belgilar namoyon bo'lishi bilan shifokorga murojaat qiling. Kanalimizga a'zo bo'ling va iltimos izoh qoldiring.